Так что hamma hozir 1000 olyapti, shuning uchun bermanglar ertaga, chunki 20 ming, 25 ming olishi mumkin man. Так что chatga Telegram kanalimni ссылка sini tashlayman. Ketdi, bir gapirim dedim. Iban. Kir, harom aslan, bir gapir aqlingami? Daydi tasha harom Telegram ichiga men. Mana. Kutingga siskaman. Aydi tasha mana. Ichkamga harom siskaman. Tak. Вот mana chatga kirsalaring Telegram kanalimni ссылка sini tashlayapman. Telegram kanalimni ссылка sini tashlayapman. Ovoz olinadi, bilay нахуй, давай. Tushib ketdi. E haromi, sochimni kuydirasan, hozir nima qilyapsan? Yo'q, narsa tushib ketdi, avvali. E harom, streaming sochingni qanaqa qilaman o'zoq kirib? Yo'q. Mana qo'limda ish bor, yo'q. E Telegram kanaliga o'tamiz, e ovoz olyapmiz deyapman, bilan. Yo'q, bana pidarazlar. Давай, go. Go. Telegram kanaliga o'tamiz. E gazon yondirasan sochimni, qo'toq bashara. Telegram kanaliga o'tamiz, bola, Telegram kanaliga o't. Telegram kanaliga o'tamiz. Ovoz ertaga olinadi. Bugun ovoz hech kim berayotgan lopim chetga. Telegram kanaliga o'tamiz tez. 120 просто beriladi, 20 25 ming so'm har dona ovozga pul beriladi. Так что bolalar, Telegram kanalga o'tamiz, go. Telegram kanalga o'tamiz. Chatga Telegram kanalimni ссылка sini tashlayapman. Управление bilan tushuntirsam, Telegram kanalimda bo'ladi. И подписчик larimga kazinoda katta pul yutganim uchun pul раздача qilyapman. 2 million, 3 millionlab puliga. Pulni olish uchun Telegram kanaliga obuna bo'lgan bo'lishlaring kerak. Bolalar, ovozim bor Telegram kanalida. Tez, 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 tez. Tez.